mamlakatimiz miqyosida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida samarali ishlar bajarilmoqda qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda qashqadaryo viloyat teleradio kompaniyasi hamkorligida tayyorlangan tezkor xabarlar efirda bugun hayotimizni internet va aloqa vositalari to'liq egalladi o'z navbatida bu uzogimizni yaqin mushkulimizni oson qilishda beminnat tasvvor bo'lmoqda ammo bir yaxshining bir yomon jihati bor deganlaridek ayrim oriyatsiz va hamiyatsiz shaxslarning xatti harakati bois internet hamda ijtimoiy tarmoqlarda behayolikni targ'ib qiluvchi videolar oz bo'lsada ko'zga tashlanmoqda jumladan shahrisabuz tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli o'rta maktab o'qituvchisi 2020 yil 11 sentyabr kuni tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib unda maktabda koronavirus pandemiyasi karantini davrida an'anaviy o'qish tizimidan onlayn o'qitishga o'tilganligini o'ziga tegishli bo'lgan telefon apparatidan o'quvchilarni o'qitish maqsadida internet ijtimoiy tarmog'i orqali telegram Messengerda alohida gruppa ochganligini ushbu gruppada o'quvchilarga kunlik dars vazifalarini berib topshiriqlarni olib borganini biroq 2020 yil -202 5 sentyabr kuni ushbu gruppaga ulangan telefon raqamidan turli pornografik video va fotosuratlar tashlanganligini ma'lum qilgan holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganda tumanning oq oltin mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro j a ushbu guruhda jiyani bir necha oy oldin uning qo'l telefonidan foydalanib o'qiganligini shundan so'ng uning telefonida ushbu guruh saqlanib qolganligini haqiqatdan ham pornografik mazmundagi video lavha hamdafotosuratlarni u tashlaganligini tan olgan mana hozirgi pandemiya sharoitida davlatimiz tomonidan o'quvchilarimizga shunchalik darajada imkoniyat yaratib berilishiga qaramasdan ota onalarimizni farzandni nazorat qilishga e'tiborsizligi natijasida har xil ko'ngilsiz voqealar sodir bo'lib turmoqda o'qituvchilar tomonidan mana onlayn ta'lim olib borilmoqda onlayn ta'lim jarayonida o'quvchilarimiz o'zi bilib bilmagan holatda turli xil huquqbuzarlik holatlarini sodir etib qo'yishmoqda ushbu holatlarni oldini olish uchun albatta ota onalar to'liq javobgarlikni bo'yniga olgan holatda uyga o'tirgan bolani qanchalik darajada onlayn ta'lim olishi albatta ota onaga ham ko'p tomonlama bog'liq bo'lib qolyapti bundan tashqari guruhda onlayn o'qib kelayotgan o'quvchilar turli xildagi pornografik videolar hamda fotosuratlar tashlaganligi aniqlangan bilib bilmay qilgan xatti harakati uchun j a hamda boshqalarga nisbatan to'plangan hujjatlar chora ko'rish uchun ma'muriy ishlar bo'yicha shahrisabuz tuman sudiga yuborildi ularga nisbatan tegishli choralar ko'rildi mamlakatimizda jinoyatchilik va huquqbuzarlikni erta aniqlab oldini olish ro'y berganlarni izlar bosilmay fosh etishda ichki ishlar organlari xodimlari samarali xizmat qilib kelmoqda ayni kezlarda tizim xodimlarining jinoyatlar va huquqbuzarliklarni aniqlab oldini olishda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlik o'z samarasini berib fuqarolarning osoyishtaligi ta'minlanmoqda ammo jamiyatda xizmat mashaqqati va mas'uliyatini bilmay egniga ichki ishlar organlarining maxsus otryadi formasini kiyib o'zicha jamoat tartibini saqlashga uringan soxta xodimlar ham uchramoqda jumladan qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi uchinchi sonli ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga ikki ming yigirmanchi yil yigirmanchi sentyabr kuni tungi soat yigirma ikkiyu nol nollarda qarshi shahridagi mehmonxonalardan birining oldida bir guruh fuqarolar to'plangani va nojo'ya xatti harakatlar sodir etayotgani to'g'risida xabar tushadi xabarga asosan voqea joyiga boshqarma patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni tungi naryadi jalb etiladi voqea okay, joyiga borgan tungi naryad to'plangan fuqarolarni tarqatish jarayonida bir notanish ichki ishlar organlarining maxsus atriyat formasidagi shaxs osoyishtalik posvonlariga yordam bera boshlaydi maxsus atriyat formasidagi shaxs to'plangan odamlarga qo'pol so'zlar bilan muomalada bo'la boshlagach tungi naryad xodimlari uni fuqarolarga xushmuomalada bo'lish to'g'risida ogohlantiradi ammo notanish qo'shtirnoq ichidagi xodim o'z bilganidan qolmaydi tungi naryad xodimlari fuqarolarni tarqatgach maxsus otryad formasidagi shaxs bilan suhbat olib borganida uning soxta xodimligi aniqlanadi 2020 yil 20 sentyabrdan 21 birinchi sentyabrga o'tar kechasi shahar uchinchi sonli aba xizmatga jalb etildim xizmatim davomida to'rtinchi mi tumanida yo'nalishga tushdim xizmat olib borayotgan vaqtimda Sarvon госц chaqiruv bo'ldi chaqiruvga borsak ichki ishlar maxsus kiyimini kiygan fuqaro biza ish faoliyatimizga qo'shildi va u fuqarolarga nisbatan yomon munosabatda bo'lib har xil gaplar bilan fuqarolarni haqorat qilib shundan so'ng u bizga shubhali tuyulganligi sababli qo'shimcha kuch chaqirib qarshi shahar ichki ishlar bo'limiga shaxsini aniqlash maqsadida olib kelindi va uni shaxsini aniqlaganimizda ichki ishlar xodimi emasligi aniqlandi qiziqqanligim uchun maxsus spetnaz kiyimini kiydim sarbon klu mehmonxonasini oldidan o'tib ketayotgandim patrul post xizmatlariga yordam berish maqsadida kiygandim va ib xodimlari tomonidan ichki ishlar bo'limiga olib keltirildim qilgan ishimdan pushaymonman boshqa bu buishni takrorlamayman holat yuzasidan profilaktika inspektori katta leytenant uchqun xoliyev tomonidan fuqaro AB ga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib chora ko'rish uchun ma'muriy ishlar bo'yicha qarshi shahar sudiga yuborildi soxta xodimga nisbatan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazo tayinlandi odatda hammomga odamlar poklanish va tozalanish uchun borishadi ammo ayrim shaxslar bu maskanga ko'ngilxushlik uchun borishini qanday tushunish mumkin viloyat ichki ishlar boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlari va qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi uchinchi sonli ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektorlari bilan ikki ming yigirmanchi yil oltinchi oktyabr kuni soat o'n sakkizu o'ttizlarda hamkorlikda o'tkazilgan tadbir davomida yana bir guruh fahshga moyil shaxslarning kirdi fosh etildi qamashi tumani qoratepa mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi x o qarshi shahar oydin mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan sarbo mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli saunaning alohida xonasida qarshi shahrida yashovchi ms qarshi tumanida yashovchi jm m koson tumanida yashovchi jslarga s kasbi tumanida yashovchi ayol m a va nishon tumanlik ayol nslar bilan uchrashishlari uchun sharoit yaratib bergan albatta qo'shtirnoq ichidagi xolis xizmat evaziga sauna ish yurituvchisi x o m j dan uch ming so'm pul olgan x olgan pulidan 50 e ming so'mini m aga berganligi aniqlandi mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 131 yuz o'ttiz modda birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. surishtiruv davomida ish yurituvchi x odan 300 yuz ming so'm va m adan 50 ming so'm pullar xolislar ishtirokida protsessual tartibda hujjatlashtirib olinib to'plangan hujjatlar hamda 350 yuz ming so'm pullar qonuniy to'xtamga kelishlik uchun qarsh shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi uchinchi sonli ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasiga e yuborildi xalqimizda o'zganing moli buyurmas degan naql bor halol bilan haromning yaxshi bilan yomonning farqiga boradigan insonlar bu naqlni yaxshi biladi ammo ayrim shaxslar na qavmu qarindosh na qo'ni qo'shni na qishloqdoshlikning yuz xotirini qilmagani yetmagandek qo'shnisining xonadoniga kirib o'zganing mol mulkini pinxona ravishda o'g'irlab ketganini qanday izohlashga hayron qolasan kishi jumladan yakkabog' tumanining kultepa qishlog'ida yashovchi sm mehr oqibatni bilmaydiganlar toifasidan bo'lib chiqdi 2020 yil 31 avgust kuni kech soat 21:30 larda SM qishloq toshi ishqobilovga tegishli uyning ichkarisiga deraza orqali noqonuniy ravishda kirib yashash uyidagi sandiq ichida bo'lgan 3250 aqsh dollari va 10 million olti ming so'm pullarni jami 44 to'rt million ellik ming besh so'm pullarni o'g'irlab voqea joyidan yashirinadi yakkabog' tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu jinoyatni ms sodir etganligi aniqlanib undan fuqaro eshqobilovga tegishli bo'lgan 3250 aqsh dollari va 10 million olti ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan